Hurmatli aziz yurtdoshlar, man bitta narsani aytib qo'ymoqchiman. Bu qilinayotgan videolarni hammasi shaxsan mani o'zimga tegishli. Undan tashqari, man yo'q bo'lib qolgan, shu mashinalar bilan yurgan paytimizda efirda, bilasizlar, Dilmurod chiqib turadilar har doim. Ana endi hozir shunday imkoniyat beramizki, Dilmurod sizlarga qolgan narsalarni ham tushuntiradi. Index Avtomotors tomonidan yana bitta xursandchilik yangiligini aytaman. Faqat iltimos, dovol patologlarda yugurib ketib qolmanglar. Yangi mana shu беспробег mashinamizni, xudo xohlasa, sizlar xarid qiladigan bo'lsanglar, uylarga yetib olish uchun biz полный bak benzin quyib beramiz. Dagarla. Dagarla. Shu Faqat tomchi shunday Onix tushadi. Tracker olganlarga, Dilshod Onix aka. Tracker olganlarga. Faqat Onix Tracker olganlarga полный bak benzini bilan viloyatdan kelsanglar, viloyatgacha bemalol yetadi. Onix Viloyatli Trackerga, qadrdon xudo jigarlarim xohlasa. mani sizlarni kutyapti mashinanglar. Kelinglar, olib ketinglar. Ko'pchilik avtosalon xodimlari mashinani 30%ini yetishadi, sug'urta pulini yetishmaydi. Biza hozir sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Sug'urta puli mashinani 30% bilan nechi pulga tushadi va nechi pul oylik to'lovi chiqishdi. Mexanika pozitsiyasidan boshlaymiz. 12si mexanika pozitsiyasi, birinchi pozitsiyasi boshlang'ich to'lovga 58 million 500 olib kelasizlar. 3 yilga oylik to'lovi 3 million 440 ming so'mdan chiqadi. E'tibor bersanglar, bosh to'lovga sug'urta pullari va mashinani haydab ketishinglar bilan aytyapman. Mexanikamizning ikkinchi pozitsiyasi bo'ladi. 61 million so'm boshiga kerak bo'ladi. Buni ham sug'urta puli ichida, oylik to'lovinglar 3 million 590 ming so'mdan chiqadi. Ya'ni 12si LTZ pozitsiyasi bo'ladi. LTZ pozitsiyasiga boshlang'ich to'lovga 66 million so'm olib kelasizlar. Oylik to'lovi 3 million 880 mingdan 3 yilga chiqadi. Onix Premier pozitsiyasi, Onix Premier pozitsiyasiga boshlang'ich to'lovga 73 million so'm olib kelasizlar. Hamma xarajat ichida, oylik to'lovi 4 million 310 ming so'mdan chiqadi. Onix Redline eng super pozitsiyasiga boshlang'ich to'lovga 76 million so'm olib kelasizlar. Buni ham sug'urta pul ichida, oylik to'lovi 4 million 485 ming so'mdan 3 yilga chiqadi. Ya'ni bu mashinalarimiz рассрочка ga 3 yilga bo'lib to'lash sharti bilan 0% da рассрочка ga chiqadi. Index Avtomotorsga tashrif buyursanglar, bizada bank xodimi bizani ofisimizda ish faoliyat yuritadi, sizlarga xizmat ko'rsatadi. U yoqqa borib, bu yoqqa borib yurmaysizlar, hamma ishlarni o'zimiz hal qilib beramiz. Ertalab kelasizlar, kechga mashinani haydab ketasizlar. Mashinalarimiz наличие da tayyor. Index Avtomotorsdan mashina xarid qilganlarga, Onix Tracker olganlarga dagarla qilib quyib beramiz benzinni. Mana bunisi Onix, hozir полный bak qildik. Bunisini chiqazib yuboramiz. Endi navbat Trackerga. Mana endi navbat Trackerga. Buni ham полный bak dagarla benzin quyib beramiz, xudo xohlasa. Hammanglarni Index Avtomotorsda kutib qolamiz, azizlar.